Ulug' Tengri taolo tobaran assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'rovchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun shanba 1999-yil jaddi oyining 27-chisi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor Bek TV yoyillaridan. Jovuzjon viloyatida o'tgan yilga ko'ra joriy yilda paxta ekish uchun yer kengaygan. Ushbu viloyatning ekinchilik va chorvadorchilik idorasi mas'ullarini BekTV'ga aytishicha, bu yil 2000 hektar yerda paxta ekilgan. Herot viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhi orasida yuz bergan to'qnashuvda 10dan ko'proq talib halok bo'lib va yaralangan. Maxsus amaliyotlar qo'lordusiga ko'ra, ushbu viloyatning Ko'hson tumanida toliblar amniyat kuchlari bilan to'qnashgan. Natijada esa 7 talib halok bo'lib va bu guruhning boshqa 5 uzvi ham jarohatlangan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Bag'lon viloyatida yuz bergan portlovda 3 nafar polis o'z jonini qo'ldan berib va yaralangan. Polis so'zlovchisi Ahmad Jovid Bashoratni BekTV'ga aytishicha, ushbu viloyatning Pulimadan mantiqasidan o'tayotgan milliy polis motori yo'l chegarasida o'rnatilgan intori modda bilan to'qnashgan. Natijada bir polis o'z jonini qo'ldan berib va boshqa 2 polis ham jarohat ko'targan. Logar viloyatida afg'on havoi kuchlari orqali bajarilgan havoi hujumda 3 talib halok bo'lgan. Tandar 203-chi qo'lordusiga ko'ra, ushbu viloyatning Barakey Barak tumanida toliblarga qarshi havoi kuchlar tomonidan bajarilgan havoi hujumda 3 talib halok bo'lgan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Hozir esa tashqi xabarlar. Hind koronavirus kasalligiga qarshi umumiy tomchi tadbiqlash jarayonini boshlaydi. Bu tarda 1 milliard 300 million insonni vaksina bo'lishi nazarda tutilgan. Bu qaror Chin yon boshida COVID-19 kasalligiga qarshi kurashish uchun eng buyuk odim deyiladi. Hind Amerikadan keyin koronavirus ko'p yoyilgan jahonning ikkinchi mamlakati. Amerika Dafo vazirligi Isroilni Santkom markaziga ulashtirdi. Bu davlat maqomlarining aytishicha, bo'lib o'tgan tekshiruvlardan keyin Isroil bu bo'limning Aropoy bo'limidan xorij etilib, Santkom havzasiga izofa bo'lgan. Amerika Isroil bizni asli ittifoqlarimizdan biri, bu odam mazkur mamlakat uchun qulay bir fursat deydi. Va Qo'shma Iyolatlar Tashqi ishlar vaziri Mayk Pompeo Kuba va bu davlatning bosh vaziriga qo'yilgan tahrimlar belli buyruq va jahoniy qoidalarni rioyat qilgan holda amalga oshgan deydi. Pompeoga ko'ra, demokratiya, osoyishtalik va barqarorlikka erishish uchun Kuba xalqining urinishlari hurmat va himoyatga sazovor. Aziz va hurmatli televizion ko'rovchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha, xayr. Aman kardeşim.